Assalomu alaykum, Allohimga omonatlarim qalay sizlar. Inshaalloh hammanglarda hammasi yaxshidir. Bu safar ozginagina texnika haqida gaplashamiz va zakazlarimni ham ko'rsatib o'taman. Hozir asosan Schaefer markasini narsalarini sotaman va juda ham kvalitetasi yaxshiligini aytib o'tmoqchiman. Bizani uyda mamindan ishlatamiz va juda ham chiroyli svetlari buni svetlar yonadi buni. Yoqqaningizda har gal har xil svetga aylanadi. Yashil, qizil, ko'k, oq mana hozir sekin oqdan. Xullas rang barang yonishni boshladi. Oshxonalarga ayniqsa kechki payt qorong'u paytlarda juda ham chiroyli atmosfera bag'ishlaydi. Undan tashqari bu suvimiz qaynaguncha tomosha qilinglar juda ham chiroyli etganimdek. Schaefer mikserlarini ko'rsatib o'tmoqchiman. Schaefer mikserlari xuddi esingizda bo'lsa, men Edenwald mikserlarini sotardim germanski. Shunga pastsi o'xshash qilib chiqarishgan, faqat dizayni sal boshqacha. Nimaga desanglar, xuddi mana bu mikser soplarini zbivalkalarini chiqarishga maxsus tugmachasi, buni ham tugmachasi. Kuchini tugmachasi, buni ham kuchini tugmachasi. Va turbo tezlik, bunda ham turbo tezlik. Bundan hozir qaynashni boshladi taxminan. Bundan hozir bittagina bitta joyda topdim va bittagina jo'natdim, lekin bittagina bo'lgani uchun narxi juda ham osmonda edi. Xohlaganlar, ya'ni nemetskiy kvalitetli bo'lsin deganlar, tilfuzdan olishingiz mumkin. Yo'q, главный yaxshi ishlasa bo'ldi desanglar, menga ishonsanglar, bemalol Schaefer'dan ham olsanglar bo'ladi. Bu nemetsko-turetskiy, ya'ni Turkiya bilan birga ishlab chiqarilgan. Nemetskiy kvalitetli deyiladi-yu, shunaqa. Bunisi toza germanskiy. Farq shunda, narxini ham farq faqat shunda. Oldin buni puliga buni olardik, hozir yo'q. O'shaning uchun ham bu qimmatroq, bu arzonroq variant, lekin kvalitetini aytaman, juda ham yaxshi bu ham. Hech xavotir olmanglar. Bundan ham bormandi, bundan ham. Yaqinda bunda sizlarga mikser narsa pishirib ko'rsataman, xudo xolisi. Bizki valkalar bir xil. Xamir uchun va tuxum uchun. Bunda ham xuddi shu. Xamir uchun, tuxum uchun. Bu esa mana ranglarini ko'ryapsiz. Men buni oxirigacha qaynatmayman. Sizlar ko'rishingiz uchun buni yoqqan edim. Va pilisosimiz. Pilisosimiz 3 qismdan iborat. Pasi, pilisos qiladigan joyi, go'dasi va sopi. Buni bemalol rasbor qilib olish mumkin. Rasbor qilganda juda ham ixcham bo'ladi. Bitta korobkaga sig'adi. Sovg'aga ham yaxshi uyaltirmaydi. Bunaqa kichkina pilisoslar pastga qo'yib to'plab ketmasin. Kulli uborkaga yaxshi. Lekin generalni uborkaga bo'lmaydi. Buni aytib o'tdim. Har doim sotayotganda ham aytaman buni. Generalni uborkaga katta pilisos olganingiz yaxshi. Kulli uborkalik oshxonani bir pasta pilisoslab olishga deylik, 2-3 ta mehmon keldi, ularni ketidan uborka qilinmaydi-yu. Bir roga kelib ketishdi deylik. Ketidan shunday changlanib olishga, pilisoslab olishga bu pilisoslar yaxshi, sifati ham yaxshi. Germaniya bilan Turkiya ishlab chiqargan marka. Keyin buni podelkalari ham bor afsuski, menga tashlashdi. Voy, sizda qimmat bo'ladi, mana mamna qarzondan turibdi-ku. Baraka topkurlar, hozir nechinchi asrda yashaymiz, hamma narsaning podelkasi bor. O'shaning uchun nimaga sizda unaqa, nimaga bo'ladi bunaqa demasdan oldim, bu narsani surishtiringlar. Va aytib o'taman, biz asosan ruchnoy bilan ishlaymiz. Ruchnoy kargoni kilosi 8 dollar. Oddiy kargo 4 dollar, 5 dollar. Buni hisobiga bizda narx farqi bo'lishi mumkin, lekin aytganimdek, sifat har doim qimmat turadi. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunlarda ko'rishinglar, Allohga emanat bo'linglar.